Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ramizjon Salkam 1 yildan buyon yakunlay olmayotgan kartinasi qarshisida turibdi. Unda bir qarashda sovuqlik ufurib turgan, 20 yoshida yoq beva qolgan ayolning bu hayot sinovlariga nafrat tuyg'usi ko'milgan o'tkir nigohli qiyofasini tasvirlayapti. Ish hali bitmagani bois rassomning ham ruhi behalovat. Xuddi homilasini hali to'la dunyoga keltira olmagan arosatdagi onadek to'lg'onadi. Suratga nimadir yetishmayotganini anglar, ammo shu nima ekanining tagiga sira yeta olmasdi. Har tun bitmagan chala ishni ochib soatlab termilar, tongga yaqin mato bilan ustini yopib qo'yardi. Mato ochilganda suratdagi beva battar sovuq nigoh bilan boqayotgandek, borgan sari uning isyonlari yanada kuchayib ketayotgandek xayolni ezardi. Bari bir bo'lmadi. Ramizjon ayolning nozik qo'llari ostiga nimanidir chizishni istab, ming urindi bo'lmadi. Soatlar tinmay aylanaverdi. Ramizjon bugun havo yaxshiligidan darrov tomorqaga tushib, odam bo'yi bo'lib qolayotgan yovvoyi g'umaklarni urdi. Temir uroq yashillikdan yayrab turgan o'tlarni chirsillatib kesarkan, go'yo ular tiriklikka vido aytishayotgandek, yer bag'riga poya tashlab yotib qolishardi. Shu payt oyoq ostida olachipor ilon vishillab, tezda sudralib tomorqa pastidagi anhor tarafga o'tib ketdi. Seskanib ketgan Ramizjonning yuragi qinidan chiqib ketgudek ura boshladi. Ko'zi katta ochildi. Aqliga butun dunyoni lol qoldiradigan kashfiyot siri kelgandek shodlikdan osmonga sakrab yubordi. Hozir u surat qarshisida turibdi. Qanchalik urinsa-da, ko'z oldiga ilon surati kelmayapti. Qiziq. Ayol suratini bemalol ko'zlarini yumib, tasavvurida jonlantirib chizgandi. Biroq o'tkir boqib turgan nigohlar kabi sovuq ko'rinishli ilonning tasviri tug'ilmayapti. Buning siri nimada ekan? Balki keng dalaga borib ilon tutib kelsam ekan. Bu ancha murakkab ish. Yaramas mahluqlar zaharli bo'lsa-chi? Ustiga ustak, odamni olisdan ko'rdimi bas, darrov qochishga tushadi. Ramizjon moy qalamda nimalarnidir chizgandek bo'ldi-yu, o'ylagan muddaosi amalga oshmagach, o'ylay-o'ylay bir fikrga keldi. Qishloq etagida juda katta yong'oq daraxti o'sadi. Odamlar orasida toza kampir deya nom taratgan Halima buvi shu yong'oq ostiga qo'rg'on qurib olgan. U tabiblik ham qiladi, rom ham ochadi, kinna ham soladi. Qaysidir yili mahalla posboni Azlar akaning to'ng'ichi Azizaning tobi bo'lmay shivir-shivir xotinlar o'lib qoladi yo'q deb mishmish tarqatishganda toza kampir qizni ilonning zahri bilan davolagan ekan. Demak, undan yordam olsa bo'ladi. Har holda ilonning zahrini ola bilgan onaxon uni qayerdan tutishni ham biladi. Shu ilonning suratini jonlidek chizadi-yu, Ramizjon necha yillik, balki bir umrlik orzusini yakunlaydi. Ajabmas, bu kartina jahonning ko'zga ko'ringan ko'rgazmalaridan joy olsa. Ha nima, arzimabdimi? Noodatiy surat-ku. Bir-birini quvlab oqib kelayotgan xayollar ummonida sho'ng'ib, Ramizjon katta yong'oq ostidagi qo'rg'onga yetib keldi. Ajabo, qo'rg'on kichikkina bo'lardi, ancha kattalashibdi. Bu shum kampir boygan ko'rinadi. O'zi qo'nim topgan bu makonni kattakon hovliga aylantirmoqchi shekilli. Haqiqatan boylik kaftdagi omad ekanda. Agar Ramizjon ham yoshgina bevasining suratini dunyoga olib chiqsa, pullar ostida qolib ketishi hech gap emas. Eh, orzular doim shirin bo'ladi. Nima qilib turibsan, Ramiz? Voy buving o'sha yerga seni qoqib ketganmidi? Ramizjon derazadan qarab, so'z qotgan kampirning so'zlaridan cho'chib o'ziga keldi. Salom berishni ham unutdi. Kampir eski ro'mol ostiga uzun sochlarini yashirgan, qalin qo'yilgan o'sma izi peshonasiga qo'shilib, xuddi ertakdagi erkatoy qimmatxon singari suratlangandi. 70ga chiqibdi-ki, sochlariga oq tushmagan. Ajabo, Xudoning qudratini qarang. Ba'zilarga qarilikni ham chiroyli qilib hadya etarkan. Ramizjon muddaosini yurak yutib gapirdi. Kampir qotib-qotib kulgach o'ziga keldi. Ilonning yoniga ilon so'rab kelsa kulging kelarkan. Tushunmadim. Ramizjon ochig'i bu gapni tushunmadi. Anavi Temur bor-ku, eski ko'chadagi traktorchi. O'shaning paxtadek nimjon o'g'li bor ekan. 10ga to'lsa ham hali 5 yashar boladek o'smagan. Otasining savlati qayda-yu, bolaning pachoq gavdasi qayda? O'sha 3 kun menga qatnab,
Nimjon o'g'liga damlama ichirdi. Bugun tongda eshigimni taqqillatib, falon pulga bergan damlamang kor qilmadi. Bolam hali ham quvvatlashmadi deydi. Men baraka topkurga bu sehrgarning afyunimidiki tezda ta'sir qilsa, biroz kutish kerakligini, Xudoning xohishi kelsa, albatta bolasi pahlavondek bo'lib ketishini uqtirdim. Sira meni tushunmay, ilon deb haqorat qilsa bo'ladimi? Ilonligimni qayerda ko'ribdi ekan? Shunga sen ilon so'rab kelganing uchun kulyapman. Hozirgi zamonning yigitlari ilgargidek baquvvat emas, noziklashib ketyapti. Ramizjon ham kulib qo'ydi. Toza kampir uning nima uchun ilon so'rab kelganini surishtira ketdi. Xullas, ilon topildi. Bizning rassomimiz hali bo'ydoq, yolg'iz onasi bilan yashaydi. Aytishlaricha, yoshligida otasi boshqa ayolni deb uyini tashlab chiqib ketgan ekan. Onasi esa boshqa turmush qurmadi. O'g'lini tarbiyalab katta qildi. So'ng Toshkentga o'qishga jo'natdi. Biroq Ramizjon imtihonlardan o'ta olmadi. Kayfiyati tushib, avtobusda qishloqqa qaytarkan, mashhur rassom bo'lish uchun o'qish shart emasligiga, omad kelsa, albatta ishlari yurishib ketishiga o'zini ishontirdi. Ramizjon rasm chizmasa tura olmaydi. Mana, u o'sha biz tilga olgan ishini yakunlash uchun kurashyapti. Ilonni ham olib keldi. Bugun havo negadir tund. Tong otganiga qaramay quyosh ko'rinmaydi. Ramizjon ilonni bankaga solib, ish stoli oldiga qo'ydi. Matoni ochib, undagi suluvga doimgidan ham ko'proq mehr va sog'inish bilan boqdi. Mo'yqalamni olib, zaharli jonzotning suratini chiza boshladi. Osmondagi bulutlar qalinlashib, qayerdandir paydo bo'layotgan shamol kuchaymoqda. Ramizjon ichida shivirlagancha ilon qiyofasini go'zal bevaning yoniga tushirdi. Bir zumda kech kirib, chaqmoq chaqdi. Tog'lar toshini teshkudek momoqaldiroq gumburladi. Ramizjonning onasi qo'shni qishloqqa mehmondorchilikka ketgan, bahonada singlisi bilan bir ikkita xonadonlardan kelinlikka qiz ko'rmoqchi edi. Ramizjon uchun yolg'izlik juda ham zarur. Ijodkor o'zi bilan o'zi qolgan chog'dagina noyob asarlar ixtiro qilinadi. Mana, u hozir ham qaltiroq qo'llari uvishib qolsa-da, ming o'chirib qayta chizmoqda. Shu payt bankadagi ilon kuchli talvasada vishillab, o'zini shisha devorlariga qattiq ura boshladi. Og'zidan sarg'ish tusda qandaydir suyuqlik sachradi. Qattiq shamol turib derazani ochib yuborganida banka polga ag'anadi. Ramizjonning ko'zlariga chang oraladi. Bankadagi ilonning qorin qismiga shisha sinig'i kirib qonatdi. Ilon talvasada vishillab Ramizjonni chaqib oldi. Ramizjon tipirchilab, zahar tekkan badanining jonsizlanib borayotganiga amin bo'ldi. Ilon esa polda sudralib yerto'laga tushib ketdi. Ertalab qo'shnilar bazo'r nafas olayotgan yigitni shifoxonaga eltishdi. Bu paytda Ramizjonning onasi qo'shni qishloqdan xursand bo'lib qaytayotgandi.